Assalomu alaykum. Ushbu loyiha Agrobank hamkorligida Surxondaryo viloyati Qiziriq tumani Kunchug'ish mahallasida joylashgan 23-53-23-63 sonli konturlarda amalga oshirilmoqda. Bu konturga o'rikli makka jo'xori ekini ekilgan. Jami maydoni 10 gektardan iborat bo'lib, bo'yi 500 metr, eni 200 metrni tashkil etadi. Bu yerda o'rikli makka jo'xori ekini zamonaviy agrotexnik usullarda parvarish qilinmoqda. Hozir kunda ekinga birinchi agrotexnik tadbirlar amalga oshirilib, mahalliy usulda suvlanmoqda. Ekinni yetishtirish davri 100-120 kunni tashkil etib, yetishtirish davrida sug'orish, mineral va mahalliy o'g'itlar bilan oziqlantirish orqali mo'l hosil olish reja qilingan. Ushbu loyihaga 25 ta dehqon xo'jaliklari biriktirilgan. Har bir dehqon xo'jaliklariga o'rtacha 40 sotikdan yer maydoni to'g'ri keladi. Ushbu loyihani samarali amalga oshirilishida lider tadbirkor Kunchug'ish taraqqiyoti MChJ ishlab chiqarish kooperatsiyasi biriktirilgan. Ushbu loyihadan har bir gektaridan 12 tonna hosil, har bir dehqon xo'jaliklarining o'rtacha 40 million so'm daromad olishi reja qilingan.